Şunca maşına var ekan dedi. Bu yaxşı. Olar olar. Mən adamın nəsa bölüyəm mən. Neçə pul qılıb ekan? 28 mi? Neçinci ilə ekan bu? 2009 21 14 mana. Əziz abunəçilər. Barchaga assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. 06 07 Samara 09 ya'ni Lada Priora so'ragan akalarimiz uchun mana shu qismda ko'rishlaringiz mumkin. Eng zo'rlarini sumka qildim va eng arzonlari 800 dollarga mashina sotib olsangiz bo'ladi. 07 ham bor mana 1000 dollarga xohlovchilarga. Videoda ko'ramiz, like bosamiz, kanalga birinchi o'rinda obuna bo'lsalaringiz bo'ldi. Hammaga rahmat. Sog' bo'ling, videolarimiz boshladik. Oldinda reklamalar. 88-yilda ishlab chiqarilgan obunachilar 06 ishqozlariga mana 06 radan ham ko'rsatamiz. 4000 dollarga sotasiz Matiz. 18 90-yilda ishlab chiqarilgan. Sof savdo internet markazında dekabr oyu uchun skidkalarimiz boshlandi. Soch soqol chiqazuvchi Minaxil mahsulotlarining eng arginal, undan tashqari Samyuon, Genshin, Red Genshin, kichik to'kuvchi Benax tabletka sirop kapsulalari, alxadiy cho'ri timini, jinsiy quvvat oshiruvchi prostatani davolaydi. Mana bu vakuumli pompa ham bor. Montering, bug'um, astrahandroz, polastrahandrozga qarshi dorilarimiz, protein, gener, hammasi bitsa, amino, hamma-hammasini bizdan topishingiz mumkin. Doimiy klientlar uchun ularga undan ham katta skidkalarimiz bor. 18, 90-yilda ishlab chiqarilgan. Benzinda gaz yuradi, oldi balolar yangi ekan-a. Qani? O'zingizning mashinangiz aka? Rasxodi bormi aka buni? Moy rasxod? Moy qilmaydi, motor. Rasxod qilmaydi, motor qilingan-a? Orqaga ikkita balon qo'yib olsa o'tiraveradi. Bo'ldi, orqasiga balon qo'yib oladi. Metani bor ekan, nechtali metan ekan? Temir 65 talik. Metan baloni bor mana. Mana holati. Bu 220 mi? Demak, eshigi ham aka. Orqaga o'tish uchun uzunroq bo'ladi eshigi mana. Mana, nechta temir balonmi bu? Ha, temir balon ekan-a. Zapaska bormi? Bor. Zapaskasi bor. Benzinga ham yuradi aka. Benzinga ham yuradi. Nima bo'lgan? Qizil bo'lgan-a oldin. Polni kraska bo'lganmi? Bo'ldi, polni kraska bo'lgan. Nech pul so'rayapsiz buni? 18 million. 18 million. Kami bor. 18 million kami bor. 1.5 million. Ha, 1.5 million kami bor-a? Qancha qilishdi aka bozorda? Hali naqd so'ragan yo'q. Ya so'radimi? Qanchani so'radi aka? 1100 bermadingizmi? 1100 dollarga bermayapti mana shuni. Qancha beramiz? 100 qo'ssa bir sotib olasizmi? 150 qo'ssa sotib olasiz, ha? Bo'ldi. Telefon qilishaveradi, kelishaveradi. Hurmatli obunachilar, 1.5 dollar so'rayapti, kami bor. 1100 ga sotmayapti, 150 qo'ssa sotib olaman deyapti. Telefon nomeringiz? 90. 90lik 530. 530. 88. 72. Chichipcha kutib bera olasizmi? Kelishamiz. Kelishib qolsangiz, ishonchli odam bo'lsa, bir 800 dollar puli bo'lsa, kutib berasizmi? Kutib berasiz, ishonchli bo'lsa kelishib qolsangiz. Kelishamiz. Bo'ldi, xo'p. Qo'ng'iroq qilishga kelishib olasiz. Xo'p. Nechinchi yil bu? 2009 21 14 mana, aziz obunachilar. Furqat Ustovi kanalida ekranlarga Sberbank kartalarni qo'yamiz, WhatsApp nomerlarda o'ng tomonga WhatsApp nomerlar chap tomonga Sberbank kartalari qo'yamiz. Nechta Captiva bor hozir aka? 10 ta Captiva bo'lganmiz. 10 ta Captiva. Prizlar bo'ladi, bilasiz. Nechta priz qo'yilgan, shular haqida ma'lumot bersangiz aka, to'liq 160 ta, undan 10 ta Captiva avtomobili qo'yilgan. 160 ta priz bor. 160 ta. 150 tasi pulli sovrin. Aha. 50 ta 3000 rubldan, 100 ta podarishni bilet, keyingi o'yimizga gelidi qo'yganmiz. O'shinga 100 ta podarishni bilet bor. Xudo xolasa buni ham qo'yamiz. Hozir biletimiz narxi qancha aka? Biletlarimiz narxi 1500 rubl. 1.5000 rubl. 1.5000 rubl. Xo'p, balonlar yaxshi ekan. Motor? O'zini radoy motori. Metani bor ekan-a? Metan bor mana. Metan sunukka bo'lgan. Kraska qanaqa aka bunda? Yengil sepilgan kraska. Bo'ldi. Muzika ham o'chirib qo'yaylik, ha, buni aka. Xo'p, chexollari bo'lgan ekan.
9 bu. Ha? 14. Yo, yili. Ochinchi aka bu ochilmaydi. Afsona degani. Ham metan, ham propan aka mana akalar. İkoni ham kuyursangiz bo'ladi. Muhollata. Yurgan qancha aka buni? Yurgani. Yurgani 19. 19 mi yurgan? Hali yangi ekan o'ns, ha? 19 ming yurgan ekan mana. Azobunachilar, necha pul so'rayapsiz? 4700 dollar kami bor. Qancha qilishdi bozorda bugun? Bozor hali so'ralgan. So'ragan yo'q. Lekin 4700 kami bor deyapsiz. Tushib berasiz. To'rdan pastdami yoki tepasidami? Tepasi. To'rt tepasida bitadi-da. Telefon nomer? 97 lik. 417. 417. 1995. 2000 dollar puli borga 2500 dollar puli bor kutib berasizmi? Yo'q, variant yo'q. Variant yo'q, faqat naqd pulga. Qayerdagi bu? Bu Bog'dodniki. Bog'dodda mashinasi, motori yaxshimi axir? Yaxshi. Bo'ldi aka, bozorni bersin. 19 ming yurgan ekan mana. Aziz obunachilar. Xohlovchilarga Lada Priora ham bor mana. Ishqbozlarga mana bugun mashina juda ko'p chiqqan deyapman. Albatta, ishqboz akalarimiz. Afsona TV'den çıkardık. Ya Afsona. Afsona TV. Kimden ya? Bana. Abiz torumuzu var bana. Koreyler. Valla da priyora sonra geldiler için. Bir tane bor. Koruşları mümkün. Kaç yürgen idi bu aka? 120. 120 mi yürgen? Metana bor. Bor. Nechinchi yildi? 12. 2012 yilda ishlab chiqarilgan mana. Orqalari tonirovka bo'lgan. Kraska qanaqa bunda aka? Bir qarich, yarim qarich kraskasi bor. Mana metana bor aka mana. Zapaskasi bor. Teyshumka bo'lgan aka. Neç pul soruyapsız? 5,5 dolar. Kami bor. Bozor qancha qildi bugun? Sorab ketyapti. Telefon qilsa kelish oras. Telefon nomeringiz? 91. 91lik. 697. 697? 77-76. Ha? 77-76. 77-76 raqam chiqish oradi. Hamma yo'g'i joyida. Rasxod qilmaydi, ha? Bo'ldi aka, hop. Umuman rasxod yo'q aka, mana eshiklar yopilishini ham ko'ringlar. Bunaqa sharaq-sharaq bas mashina. Mana shuncha mashina bor ekan deb. Mana adam ne sabır yapmaya. Ne iş bulup yapıyorsun? Saatle yapıyorum. Yıkar mı sakız mı? Ne için çile gəm bu? Yine ne çile? Gelene bakmayın. Ne için çile gəm bu? 87. $2800 sotildi. 88-yilda ishlab chiqarilgan zobunachilar 06 ishqozlariga mana 06lardan ham ko'rsatamiz. Bu kraska bo'lganmi aka? 10-15% kraskasi. 10-15% kraskasi bor. Butun ha mashina. Metallari bor. Polilarni ko'ringlar, polilari bor mana. Tınlıq ekan ichkarilar buni. Metani bor. Kalonka. Zapaska yo'q. Yo'q.
Yo top beramizmi? Topib beramizmi zapaskasi? Topib beramiz, ha? Pul tugasi bor ekan. Bor. Nechta so'rayapsiz? 30 million. 30 million kami bor. 10% kraska bor deysiz, ha? 10-15% qolgan. 10-15% kraskasi bor. Qanchani ko'rdi bugun? 28 yil. 28 million ko'rdi, sotkangiz yo'q. Qo'shilsa sotamiz, ha? Telefon nomer? 93-lik. 640. 640. 1101 raqamiga chiqishaveradi. Ozgina tushib berasiz ekanda, ha? Tushib beraman. Bo'ldi aka, bozorlaringiz. Qayerda ekan? Farg'onada. Farg'onada mashinasi. 4000 dollarga sotdingiz, Matiz. 2007 yil, ha, srochno sotishimiz kerak bo'libdi. 2007 yilda ishlab chiqarilgan 07 ishqozlariga mana ko'rishlaringiz mumkin, Saka diska ekan. Metan stanovka bo'lgan. Ko'rishlaringiz mumkin. Motor rasxoti yo'q aka. Mana bunaqa kolonkalar bor ekan. Eşik. Maşinam bizi video var ekan lekin. Neç pul ekan narxi? 2800 dollar. 2800 dollar. Kami bor. Neç pul qilishdi aka bozor? Narx qilishdim. 2300. Bermadingiz. Qo'shilsa sotasiz. Telefon nomer? 94-lik. 94-lik. 460. 460. 85-65. 85-65. Motor qilmaydi deysiz, ha? Faqat balonlar ekan, ha? Muammosi. Bo'ldi aka. Qayerda ekan mashina? Farg'onalik, ha? Xo'p. Zo'r, ha? Ey, kelingiz, qanisiz. Tog'a keling, qo'lingizni. Keling, boshlang. Bo'lmang, bo'lmang. 500 mingga bitta. Harom bo'lyapti. Bobirjon, qo'l bering. 50 bozor. Rozimisiz 26 ga? Yo'q, bo'lmaydi, ey. Zo'rna, 26 ga. O'zingiz aytgan 25 tepasida beraman. 1 million mingga kerak. Bering. Zo'r bo'ldi, aka. Birinchi odam kerak. Bering, roziroz. 500 ming yiqib qo'ymaydi. Biz ham yiqilib qolmiz, lekin. Bobirjon, bering. Zo'r bo'ldi, kelib qoldi u. Ey, Bobirjon. Bering, kam, bering, bering. 500 talashmang, Bobirjon. Olmadan ololmaydi. 13 oliyi. Bering. Rozi bilan, hozir rizochilik bilan. Bo'ldi, gap tuz yo'q. Haydi, tog'a. Qaysi sotildi endi? Manoya? 06 sotildi. Hozir aka 1 million. Qanchaga sotildi? 26. Milliongami? 26 millionga. 06 sotildi. Bobirjon, bir yazmonga borsa tushamiz. Gap yo'q. Nechinchi yil ekan? 75-yil yilda ishlab chiqarilgan obunachilar 02 kabi 02 02 so'raganlar. Kraska polni bo'lganmi? Kraska tashqarisi bo'lgan. Tashqari bo'lgan, ha? Bo'ldi. Propanda mashinamiz, ha? Mashina propanda ekan mana. Benzinga ham yuradimi? Benzinga ham yuradi. Benzinga ham yuradi. Balonlar o'rtalik ekan, ha? 20 ming. Orqalari, chexollari bo'lgan. Polligi bor. Bunda tezlashtirib berasiz, nimada? Yer olayotgan orqasi. Gaz balon tayyor qo'ygan. Balagi mana list qoplatilgan. List qoplatilgan, ha? Yog'lib ketmasin uchun pulni qilinglar. Splashna, ha?
Neçə tələb var təkəz bu? 50 tələb. 50 tələb. Bu kengin. Çuxullar bu gün endi rabochi bo'lsa, lekin poligi ham bor. Ham yo'q joyda. Nech pul aka? 20 million kami bor. 20 million so'rayapsiz. Kami bor. Kami bor. Nech pulni ko'rdi bozordagi? 15 million qilish bergan. 15 million sot narx qilishgan berganingiz yo'q. Qo'shilsa sotamiz 15 million. Motor qilmaydi mahar? Yo'q. Telefon nomer? 481-93-lik. 87-80 raqamiga qo'ng'iroq qilish beradi. Kelishtirib berasiz, xudo xolasa. Bo'ldi aka. Qaysini aka? Bu nechinchi yil bu? 75. 0-6 bu, ha? 0-3 mi bu? Xo'p, 0-3 azobunachilar. Kraska? Polnimi? Polni kraska bo'lgan. Polni kraska bo'lgan aka mashina. Tashini o'zi, ha? Qani aka? Ko'ryapsizmi? Beş ekan. Yazı var ekan. Bo'ldi. Temir balon. Nechtali bu? 65 talimi? Shunaqa bo'lsa kerak. 65 tali zapaskasi bor. Xo'p, benzinga ham yuradi aka. Yuradi benzinga ham, gazga ham. Avariya bo'lmagan mashina? Nech pul so'rayapsiz? Oldi ham orqasi ham to'g'ri. Ha? 15 million so'radi. 15 million so'm kami bor. Qanchani ko'rdi bozorda aka? 11. 11 millionni ko'rdi. 11 ga berilmaydi. 11 millionga berganingiz yo'q. 11 millionga qo'sib sotasizmi? Naqd pul 1000 dollarga berasizmi? Kelishamiz. Chiqishorsin, ha? Telefon nomer? Telefoningiz aytmang. 93-lik 425 47 16 raqami chiqishoradi. 11 milyonga berganingiz yo'q. Bo'ldi, hop. Ha? Ashina nimadan? Nechchi 07 mi bu? 84-yilda ishlab chiqarilgan 07 ish qozlariga mana. 07 bagajchi bor ekan. 02 motor. 02 motor qo'yilgan, ha? 03 motor. Metan sunovka bo'lgan. Balonlar 14. 14 balon. Bo'ldi. Narida boshqacha o'xshadimi? Balon ekan. Poligi bo'lgan. Chig'ullari bor, bari bor mana. Ko'rishlaringiz mumkin. Magnitofoni bor ekan, ha? Orqa tonirovka. Rabochi o'zingiz mer yurgan mashina. O'zimi nomimda yangi. Mashina o'zingiz nomingizda. Texpasporti yangi. Ayi. Dokument bo'laveradi. Bor holati. 100 talikmi bu? 80 talik, ha? 80 talik. Tagi shunda bo'lgan ekan mana. Endi holati shu, hurmatli obunachilar. Rabochi mashina ekanmiz, o'zi men yurgan mashina ekan. O'zini nomida ekan. Kraskalari ham mana shu endi. Ishqoz insonlar bo'lsa, bemalol qo'ng'iroq qilishlari mumkin, kelishtirib beradi narxini mana. Mana. Narx 15 million. Kami bor. Qancha qilishdi aka? 11 qilishdi. 11 qilishdi. Berganingiz yo'q, ha? Qo'shilib sotamiz 11 ga. Telefon nomeringiz? 91-lik 147 1997 raqamiga qo'ng'iroq qilish beradi. Qancha puli bor sizda? Saniyman degan. Menga berasizmi? Menga beraman. Menga berasiz, ha? 1000 dollar pullaring bo'lsa qo'ng'iroq qilasiz aka mana. Yuradimi axir? Motor qilmaydimi ish qilib olgandan keyin? Bo'ldi, bo'ldi aka, hop. Aha. Ovozi ham yo'q ekan, ha? Bo'ldi aka, hop. Mana.